Chalar turibdi. Bu qatorniki. Mana bunisi bu qatorniki. Kim birinchi epchillik bilan yig'ib olarkin? Men 10 gacha sanashni boshlayman. Boshlaymiz. 1, 2, 3, 4, 5. Boshladik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bo'ldi. To'xtatamiz, Diyora. To'xtatamiz. Mana bularda 9 ta koptokcha qoldi. Bularda esa 7 ta, 6 ta koptokcha qolibdi. Bundan ma'lumki, Muhammad Alini guruhi yutdi.